eritmalar ellik sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda ellik yettinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi o'n foizli tuz eritmasi bug'lanish natijasida to'yingan eritma hosil bo'ldi bunda bir gramm tuz cho'kmaga tushdi va Xob. eritma massasi to'rt martaga kamaydi bug'langan suv massasini hisoblang ho'p dastlab eritma o'n foizli bo'lgan o'n foizli bo'lgan aytaylik eritmani massasi x gramm bo'lgan noma'lum x gram bo'lgan buni ichida agar bu 100% bo'ladigan bo'lsa 10% ni hisoblaymiz o'n bu nol x ga ke to'g'ri keladi nol x gram. demak mana shu nol x gram ichidagi tuz bundan keyin gram 0, 1 gram cho'kmaga tushgan nol x dan ayiramiz bir grammni bu cho'kmaga tushgan va bu to'g'ri keladigan massa 25 bo'ladi yigirma besh bo'ladi demak bir yuz yigirma besh bo'lsa bu eritma bo'ladi ya'ni bundan besh marta ko'p bo'ladi agar buni hisoblaydigan bo'lsak nol besh x minus besh kelib chiqadi bu yerdan nol besh x minus besh bu eritmani umumiy massasi bo'lishi kerak bizga aytyaptiki eritma massasi to'rt marta kamaydi deb eritmani massasi dastlab x gram bo'lgan bu bo'lsa buni to'rtga bo'lamiz nol yigirma besh ik kelib chiqadi demak 05 x minus besh bu eritmani umumiy massasi nol x ham bu eritmani umumiy massasi ikkalasi e bir biriga teng bo'lishi kerak va bu yerdan kelib chiqadiki nol butun x barobar beshga x barobar yigirmaga dastlabki eritmani massasi yigirma gramm bo'lgan bug'langan suv massasini hisoblang deyapti bug'langan suv massasini demak topish uchun yigirma bo'ladigan bo'lsa eritma eritmani ichida to'rt marta kamaysa besh gramm qoladi besh gramm qoladi eritma demak yigirmadan ayiradigan bo'lsam besh grammni o'n besh grammga eritma kamaygan lekin bu bir grammi cho'kmay tushgan tuz hisobiga qolgan o'n to'rt gramm bug'langan suv hisobiga demak o'n to'rt gramm bu b bu variant bo'ladi